shu samovarlar ham ketyapti, suv ko'payib ketyapti mana. Mana bu yerdagi balliqxonami nima? Mana shu ham uji yana yetib uji teyapti uji. Masalloh, akalar yomon ko'paydi omonlari. Chet unqarelar akalar, to'lni yorvordi akalar. Mana yo'lki, mana yo'lmani keladi. Unqarelar, yo Alloh. Donlarlar asirlari, akalar donlarlar. Bunda qarab olmaydi. Bunda muhammadan abdukirvar asuloh. Ya Alloh, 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 Alloh. Sher keldi. Ashi. Mandan mana o'qib chiqyapti. Keyin videoga tortib olay kerak bo'lib qolar. Daje voy, voy, mana kimningdan o'zi suvchi. Bosh mandar otdi. Mandar otdi. Ой. Келиш керек экан. Ха, келиш. Hech qachon shaka tushmay soyga. Bo'ldi. Turishini qarash. Qochib ketyapti orqasiga. Ano ko'rmaydimi tepadagi? Kelishga u orqasiga qarak. Mashinaga tushalaydimi? Asar, asar. Nima, u bormaydimi? Turishini qarak, pakalash kerak. U to'xtayapti mana qo'y bolalar. Shaka soda suvini qaray aka xonim. Voy zot. Mo'g'ori, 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 menga, menga qo'y. Menga qo'y. Yo'lgar polnikim. Bu qaray. Voy, salom. Allohu akbar. Ye astagfirullah. Kinolarda ko'rishanmasdi men. Astagfirullah, astagfirullah. Aka, lekin oila a'zolari eshitib o'ryan aka. Yo, mana u katta ku aka mana u. Yo Alloh. Davro shuni ko'rmadimi keyin? Mandaratur, mandaratur oğlum, mandaratur. Ostah frillo da mı qoman? Mən indi sel, mana sel olar mən. Ya Allah. Ey, meyə çıxdı. Ayaqdan ayaqa çıxdı bollar su. Bollar.